Bunaqasi manda и Maykl Jeksonda bor. Ko'rib turganinglar, Vyatka motorollerini uch g'ildirakli, заводской, bu самодельный narsa emas. Mantlar, tasavvur qilyapsizlarmi? Yog'och bo'lgan, yog'och. Mana umumiy holati, ko'rishinglar mumkin. Diskalari, balon, mana hamma yog'i заводской, original detalda yig'ilgan. Даже mana eng noyob joylaridan mana shunaqa kalit ko'rganmisizlar? Подводный лодка dan olingan, torpedadan buni shakli, mana holati. Man buni ham ochib ko'rsataman, mana dvigatel qismlari, mana ichki tomonida holatlari. Bunaqa ish professionальный restavratsiya deyiladi, mana. Buni eski holatini mana tagiga qo'yyapman videoni, mana shunaqa holatda kelgan. Shu holatdan mana shu holatga man лично o'zim olib kelganman. U payt unaqa videolar olib Instagramlarga joylashga qiziqish yo'q edi. Shu sababdan faqat foto bor. Mana bugun yomg'ir yog'yapti, xabaringlar bor. Xudo xohlasa, yomg'ir tinsa, haydab ham ko'rsataman buni.